Mana Alloh taolo bir banda bilan xos bo'lsa, qanday bo'ladi? Ushbu hadis qudusiy siz bilan bizga buni bayon qiladi. Bilasizlar, Qur'on oyati bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis shariflari bor va hadis qudusiy bor. Qur'on bu Alloh taoloning kalomi, Jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimizga yuborilgan bu oyatlar, Qur'on oyatlari. Hadis payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'zlari. Qur'onni lafzi ham, ma'nosi ham Allohdan, hadisni lafzi ham, ma'nosi ham payg'ambarimizdan, ammo hadis qudusiy ma'nosi Allohdan, lafzi so'zlari payg'ambarimizning tilidan. Mana hadis qudusiyni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisidan bizga rivoyat qilib beradi. Bu juda ko'pchiligimiz bilgan va ko'p eshitgan hadis qudusiyki, mana uni kelganda o'qiymiz. Alloh taolo bir bandasi bilan xos birga bo'lsa, Alloh taolo shu bandasini o'ziga vali deb bilsa, Allohga do'st bo'lsa qanday holat bo'ladi? Man adali valiyan faqat adantuhu bil harb. Alloh taolo aytayapti, kim mening biror do'stimga